9:30, 9:30, 8:30 bo'pti bizda endi. Bizda 9:30, bir soat oldin. Unday hisob Qirg'izistonniki bir soat oldin yuradi biznikidan deyishdi-ku, yo bir soat orqada yuradimi? Bir soat oldin yurar edi Qirg'izistonniki. Oldin yursa Oldin yuradimi? 9 bo'pti-da. Unda 10 bo'ldimi? 8:30. Hozir mana 8:30 bo'lganmiz, 9:30 bo'ldi. O'sha oldiga yurganida 9:30. Oldiga siz yurganida, endi orqaga bo'lganda 7:30 bo'lardi. Hozir oldiga bo'lsa 9:30. Videoga tashlaver, ha, tashlasam Mo'min opam ko'rsin sizni, emas yig'lab qoluvdi. Ayva deb qo'ying Mo'min opamga. Eson mahallada ko'rinmaydi kech. Ko'rinmadimi? Kechqurun ko'rinmadi. Siz opam ko'radi. Chiqmayapti. Yaxshi chiqib chiqmayapti. Ayva qilib qo'ysangiz chiqadi lekin. Qo'lingizni bunday qilib qo'ying. Mo'min opamga. Buvamga. Mo'min opam tashlayapti. Ayva nigor, ayva. Opa yaxshimisiz deng buvamga, buvamga gapiring. Turmayapti antena. Chiqyapti, chiqyapti. Yo'q, yo'q. Gapiravering. Gapiring. Gapiring, opa yaxshimisiz deymiz Mo'min opa deng. Yo'qsa gapiring, o'zimdan o'zim. Siz qiziqchimisiz? Voy, siz nima hayotda orqada qolib ketdingiz. Opa bu telefon yozyapti hozir. Kino ketyapti, kino. Siz kino o'ynayapsiz. Mayli. Tinch qo'y ularni, ertamanda o'tirgani pechkani tagida, bu yoqda ham Opami? Opam o'tir yoq qo'yib choy damlaydi. O'ziga yarasha ish topib qiladi, ish qilib. To'xtamaydi hali. Sovuq. Midir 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 qilib. Olsang, Soniya uni to'xtab bunday qilib ol. Olmayman, ol. Choyimiz yana qaynadi. Qaynadimi? Dasturxon bilan birga. Yana mehmon asal. Hozir Saodatxon ko'ryapti-da, Mahsima opam ko'ryapti-da. Oy, shoshmay tur, oy.